Yo'llarda harakatlanayotgan har kim qotilga aylanib qolishi mumkin, agar ehtiyot chorasi vaqtida qo'llanilmasa va bugungi kunga kelib jazo choralari namuncha yengil degan savol ham tug'iladi. Yuqoridagi kabi vaziyatlarni ko'rganingizdan so'ng. Navbatdagi lavhada gap ketadigan holatni esa qattiq nazoratga olish shart. Surxondaryo viloyatida 26 yoshli yigit telefon orqali onlayn hujra tashkil etgan va u yerda noqonuniy diniy ta'lim berish bilan shug'ullanib kelingani aniqlandi. Unga qanday jazo tayinlandi? Surxondaryo viloyatida 26 yoshli yigit 2024 yilning 2-iyul kundan boshlab bunga qadar o'zining Telegram profilida Qur'on va xatm nomli guruh tashkil qilib, onlayn hujra sharoitida 300 ming so'm moddiy manfaat evaziga 37 nafar fuqarolarga diniy saboq berib kelayotganligi aniqlandi. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan olingan diniy mazmundagi materiallar o'rganib chiqilganda, O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning 2024 yil 30-iyuldagi ekspertlik xulosasiga ko'ra, ularda hech qanday buzg'unchilik va aqidaparastlik g'oyalarini targ'ib qiluvchi davlat va konstitutsion tizimga qarshi diniy materiallar emasligi aniqlandi. Lekin bu har kim o'zicha guruh tashkil qilib, o'zgalarga diniy saboq berish huquqiga ega ekanligini anglatmaydi. Ya'ni huquqbuzarning harakatlari O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 241-moddasida nazarda tutilgan diniy ta'limotdan saboq berish tartibini buzish huquqbuzarlikni sodir etganligida hujjatlar rasmiylashtirilib, jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudiga taqdim etilgan. To'plangan hujjatlar jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi sudyasi Sherzod Yuldashev tomonidan Termiz shahrida joylashgan Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi binosida o'tkazilgan ochiq sud majlisida ko'rib chiqildi. Keng jamoatchilik vakillari ishtirok etgan sayyor sud majlisida huquqbuzar aybiga to'liq iqror bo'lganligini, qilmishining huquqiy oqibatlarini anglab yetganligini inobatga olgan holda sud qarori o'qib eshittirildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 241-moddasi bilan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Eslatib o'tamiz, yurtimizda, jumladan vohamizda ham diniy saboq olish uchun muassasalar mavjud va maskanda beriladigan bilimlar har kim uchun manfaatlidir. Ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatilayotgan har qanday materiallar esa siz o'ylaganchalik sahih bo'lmasligi mumkin. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Surxondaryodan tayyorlandi.